Murodjon, qo'lingni och. Ochilmaydi. Aka, ochasan xohlagan. Xudo xohlasa barmoqlarimizni ochamiz, jigar. Operatsiya orqali qo'llarni ochish imkoniyati bor ekan. Va'da beramiz, sizga yordam beramiz, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, baxt chiqardi, Xudoga shukur. Ahvollari yaxshi, juda yaxshi bo'ldi operatsiya. Assalomu alaykum hammaga. Kuzatuvchilarga ozgina og'riq bor. O'zimizni ahvolimiz juda yaxshi. Bu bolalarimizning operatsiyasiga hissa qo'shgan barchaga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Hali operatsiyaga muhtoj 100 dan ortiq bolalar va davolanishga muhtoj 1000 dan ortiq bemorlar bor. Ularning ham hayoti yaxshilanishida birgalikda harakat qilamiz. Agarda siz bemorlar davolanishida hissa qo'shish niyatida bo'lsangiz, Click yoki Payme'dan Kapalak bolalar tashkilotini topib, mablag' o'tkazishingiz mumkin. Yoki video ostida Kapalak bolalar tashkilotining ham karta raqamlarini qoldiramiz. Eng kamida bu videoni yaqinlaringizga yuborishni unutmang.